Assalomu alaykum, Xorazmli Ijara YouTube kanalimizdan obunachilari, aziz do'stlar, bugun bir ajoyib kvartiramiz chiqdi. Hozir sizlarga bir yana chetdan ko'rsatib donishtiramiz. Aziz do'stlar, narxlar arzonlab turibdi. Sizlar ham shuning uchun bir layklarni bosib qo'ysangizlar, shu uy joylar arzonlasin degan yurtdoshlarimiz layklarni bosib qo'ysangizlar, xudo xolasa ajoyib. Sababi bu joyimiz ham boshqa kanallarda chiqqan, masalan sizlar o'ylamanglar, blogerlar ustini qo'yadi deb. Hozir skidka pul az zarur bo'lgani uchun arzonatib ham shu haytaldindan arzonrakat bir joy kelgan. Xorazmlik yerdan ko'rdik biza desangizlar, yana ham qaytib beradi. Aziz do'stlar, planirovkalarni tanishtirib chiqamiz. Yurib turganlaringizdan girgan yerimiz umalliklar, oynalar bilan chiroyli tuzatilgan, ana undan tashqari lyustralar qistirilgan, pastimiz kafeldan chiqib chiroyli bo'lib turibdi. Glavniy eshigimiz damir eshikdan qo'yilgan, ajoyib. Bu yonda bir xonamiz, xudo xolasa. Mana oboydan chiqib, pastlari laminat pol, lyustralari qistirilgan, tayyor, xudo xolasa. Bu yerni detski spalniya sizda bo'ladi. Aziz do'stlar, 76 metr kvadrat, bu birinchi etaji, ya'ni podval qismi bor. Uyini ham chiroylatib tuzatilgan. Potoloqlarni ko'ringlar, aziz do'stlar. Zo'r deb tuzatganlar. Gittilar. Ana, yurib turganlaringizning registr ham mavjudlari bor. Lokatsiyasini gap yo'q, aziz do'stlar. Hozir endi bu yerni ko'rsataman. Bu yerda, aziz do'stlar, studiya variantda qilingan, sababi yana oshxonasi ham bor. Bide o'zi o'rtada devori bo'lgan, lekin olib tashlangandan katta deb tuzatganlar. Hozir bom bir moda bo'ladir. Ko'rib turganlaringizdek, bu yerni chiroyli deb dekoratsiya qilingan ekan. Ko'ringlar, yana oboylar tayyor. Bu yerda yana ko'rib turganlaringizdek, kuchinning mebellari, bu yerda gaz plita qo'yaslar bo'ldi. Ana, yetishgan ham mo'jizalar qo'yilgan, gaz plitalari kelgan, xudo xolasa. Mana gazlar kelib turibdi. Bu yerda menimcha duv konturni kotel qo'yilgan. Mana stabilizator ham mo'jizalar bilan kelib turibdi, chiroyli bo'lib turibdi. Tak, aziz do'stlar, do'g'riga kiramiz. Bu yerda xudo xolasa sanuzel, ya'ni dushoy va hojatxonasi shunda joylashgan. Ko'ringlar, ajoyib katta tushgan beram. Aziz do'stlar, bu yerga bir kir mashinangizni qo'yib yuborasizlar. Turbolar kelib turibdi, kanalizatsiya bilan turibdi, chiroyli registrlari qo'yilgan. Potolok qismlari yana plastik bilan qilingan. Kafellar ham zo'r ranglarni. Hozir aziz do'stlar, trendda yurgan ranglar, shunday ochiq svetlar. Uyni bogatiy ko'rsatadi. Ko'ringlar, eshikni aziz do'stlar, dim zo'r. Dim bir ajoyib. Tak, bu yerda bir xonasi. Xolasangizlar deysizki, xolasangizlar kattalarni spalnisi qilsangizlar bo'ladi. Registrlari qo'yilgan, plastik romlardan qo'yilgan oynalar. Aziz do'stlar, endi xudo xolasa pastga kiramiz. Ko'ringlar, bu yerni zo'r atib taxtadan qilibdilar. Ko'rib turganlaringizdek, zinalarini zo'r. Bu yana kelsak, xudo xolasa yana bu zin bo'lib turibdi o'zi ham. Aziz do'stlar, shuni katta yana xudo xolasa xonasi. Bu yerda aziz do'stlar, shuncha qilingan, shuma izolyatsiya bo'lgan gipsokardondan uning orasida stiklovata qo'yilib, ish qilib muammosi yo'q. To'pli pol belarimiz xudo xolasa yo'ringda yana, ishoda yana joylashtirilgan to'pli polni hamma vajlari. Yana zo'r, yorug', katta. Bu yerdan masalan o'zingiz xolasangiz bilard qo'yishingiz mumkin, xolasangiz yashaysizlar, xolasangizlar ko'raverasizlar o'zingizga qarab. Ikki xot podizdan ham kirsa bo'ladi bu yerga. Mana oboydan chiqib turibdi. Ko'ringlar, zo'r vashi. Agarda xolasangizlar naq pul sotiladi, endi yetmayanda durib beradi variantlar ham bor ekan. Shuning uchun telefon aytaverasizlar, nomerlarimiz turadi bemalol. Bu yondan bir narsalarni qo'yib qilishlaringiz mumkin. Bu yondan yana mestasi bor. Aziz do'stlar, o'tamiz shuning uchun nomerlarimiz turadi. Agarda sizlardan shunday uyingiz, joyingiz bo'lsa, bizlarga bemalol murojaat qilaverasizlar, xudo xolasa bizlar bilan uyingizni tezroq sotasizlar. Asa shu bilan videorolikimizni yakunlaymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.